aqshda so'nggi yillarda maktablarga hujumlar uyushtirilishi ko'p kuzatilmoqda ushbu lavhalarda ham tennesidagi xususiy maktablardan biriga hujum uyushtirilganini ko'rish mumkin yigirma e sakkiz yoshli odri elizabet hayl qachonlardir o'zi ham shu maskanda ta'lim olgani ma'lum bo'ldi u binoga qurollangan holda eshiklarga o'q uzib kirib kelgan shuningdek binoga kirgach bamaylixotir yo'laklarda harakatlangan tajovuzkor qotil uch nafar bolakayning va uch nafar maktab xodimining o'limiga sabab bo'ldi keyinroq politsiya otn voqea joyida o'ldirgan xabarga ko'ra hail maktabning batafsil xaritalarini chizgan binoga kirish joylarini o'rganib chiqqan shuningdek bir qancha yozuvlar qoldirgani ma'lum bo'ldi ma'lumotlarga ko'ra ikki ming yigirma uchinchi yilda aqshda sakson to'qqizta maktabda otishma sodir etilgan